Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari va chorva ishqibozlari, qo'zi qo'chqor ishqibozlari. Bugun hafta kuniga chorshanba 15 16 iyul 2026. Ukalar, yeb ichishlari hamma yog'i garantiyalari bor. Dastlabkilari bepul. Manzil Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'ida. Ukalar, yosh oyliklari 7 oylik, 8 oylik akalar. Mana bu yoqda bor. Qo'ylarimiz soni 3 ta dona. Sog'liqlari va qo'chqorlaridan bor. Mana bu yoqda savdo bo'lyapti. Bu yoqda savdo ketyapti. Bu yoqda sariqlardan ham bor. Mana. Sariqlarni olaman deganlar uchun sariqlari ham bor. Bu yoqda narxi yengillari. 5 milliondan 3 million 200 gacha qo'ylar bor. Mana bu yerda savdo ketyapti akalar. Savdo bo'lyapti. 3 million 721 mingdan borgan. Bersam beradi. Nomerlarimizni yozib qoldiramiz akalar. Aloqaga chiqaverasizlar. Va bittadan layk bosib qo'yasizlar shu videomizga. Bundan ham narxi yengillari va sifatli qo'chqorlarni chiqaramiz akalar. Obuna bo'lib, layk bosib, qo'llab-quvvat qo'yinglar. Qo'ylarim soni ko'p. Olaman deganlar uchun. 3 ta dona qo'y bor. Mana bu yerda 3 million 200 minglari bor. Mana savdo ketyapti. Mana bu yerda baraka bo'lyapti bitta qo'chqorimiz. Savdo ketyapti. Jamshidbek, nechta qo'y kelgan? 200 ta, общий. Общий. 300 ishta. 299.